Künüge 2000 dolardan 5000 dolara geçe daromat kıladığım biznes. Basenimizin suyu ısıydı. Hazır bana kore yapken bakarsanız filtreleri yaptı. Basenin suyunu tukuvarıp yangitten su kuyuladı. O aslında tukuvarmasayan böyle öğredi. Bunun suyunu oddiy kranı suyu bilan moslaştırıp stakanga koyup görseniz bunun tınık suyu öte tınık şaffaf bulup duruyordu. Hani lesinseleri yan moşini bakan. Galagen çırağını koyduğumuz. 22'de galagen çırağı koyduğumuz. Bizde şu joy uzun nul kursatışken turhı sauna kurduk. Finiski, turetski, ruski. Kazımanın Honnam isiydi bu yerde. Sidinele isiydi. Toplipol, turbestan, mantaj koyduğumuz. Hazır basenimiz suyu müzdayır o. Çünkü kuruk böyledi finiski sauna. Xonaning haroratini o'zgartirib qo'yishimiz mumkin. Bunga buyruq berib qo'yilsa bo'ladi. Mana kolonnalarga, patalolarda ko'rsangiz dizayn qilib figuralarni berganmiz. Hozir detski bassey mana chuqurligi 80 santimetrlik bo'lgan. Jakuziga kirib, o'tirib bemalol dam olinsa bo'ladi. Farsunkalarini o'ta ko'p qo'yganmiz. Beldan, oyoqdan massaj beradi. Ruski sauna suv sochib turiladi. Vaqti-vaqti bilan mana unga suv sochib turiladi. To'pli pol qilganmiz buni tagini ham. 9 metrga 4 metrli bo'lgan. Tepeni ko'tarib turadi. Undan tashqari bunga mana kobra qo'yib ketganmiz. Turba montaj qilib, buni sidushkasini 2 etajli qilib qilingan. Bu ham isiydi. Hozir mana ko'ryapsiz, isib turibdi. Proyekt plani bo'lmagan. Plan proyektini o'zimiz qilganmiz. Bu yoqda protiva to'kan bor, qarshilikka suzishlari bor. Jakuziyimiz mana yonda. Jakuziyda mana o'rtadan havo chiqadi. Oyog'i tagidan, beldan massaj qiladi. Bu basenimiz o'zgacha figurada bo'lgan. Iniga 12 metrdan 20 metrgacha joylari ham bor. Ko'rgan bo'lsangiz, tramplin bor. Gorka shu tepalardan sirg'anib tushadigan qilib moslashtirilgan. Bu narsalarni ham o'zimiz qilib berganmiz. Hozirgi ko'rgan joyimizni bitmagan holati. Endi buni tagiga chistovoy tashkasini qo'yib, poliga. Undan tashqari izolyatsiya qilamiz. Bu yer yordamchi xonalari bo'ladi. Dush, razdivalka, tualet, buning ustida turetskiy sauna bo'ladi bu tarafta. Oldi avvalning holatda bo'ladi. Finskiy saunamiz bo'ladi. Finskiy saunani bu tarafga joylashtirishimizdan maqsadimiz katta televizor qo'yiladi. Undan tashqari stol stullari qo'yiladi. Shuni moslashtirib ketganmiz. Bu katta obyomligini hisobiga mana profillarni ham, ugonliklarni ham dvayno qilib to'qilyapti. Shu tashqi tomondan qaraganingizda pastroq bo'lsa, ichki tarafi chuqurroq buni. Faqat o'rtasidan o'tadi, chunki o'rtasiga nasadka qo'yilgan 21 tagaga bo'lib turib sochadi. Chiroqlari bor, kechqurun kechki payt yoqilganda chiroqlari rangli bo'lib yana ham chiroyli chiqadi. Buni nasosini ichkariga qo'ymaganmiz, chunki cho'milishga moslashtirilganligi uchun nasosi bu tarafta podval ichiga joylashtirilgan. Balandligi o'rtasida gul tovog'iniki 1.90 balandligi 30 dona nasadga qo'yganmiz. Ventil orqali o'rtasini ham pasaytirib ko'tarsak bo'ladi, devorlarni ham ko'tarib pasaytirilsa bo'ladi. Chuqurligi tashqi tomondan qaraganingizda 60 santimetr bo'lsa, ichkarisi 75 santimetr bo'lgan. 5 yil oldin qurganmiz. Mana 5 yildan beri sovuqni ham ko'rdi, issiqini ham ko'rdi. Mana xudo xohlasa hozir ham ishlab turibdi. Mana Boburjon, mana basen kompleksimizga keldik. Andijonda joylashgan, Buloqboshi tumanida, Chorraqada joylashgan, eski mashina bozorining oldida joylashgan. Bu yerda kuniga 2000 dollardan 5000 dollargacha daromad qiladigan biznes. Qiziqqanlar bo'lsa, shu narsaga qiziqsa yaxshi bo'ladi. Maslahatimiz beramiz. Bu yerni polni bitishidan noldan qurib bitirib berganmiz oxirigacha. Hozir mana ichkariga kirib, hamma yog'ini ko'rsatib o'tamiz. Yuring, o'zingizga ham guvoh bo'lasiz. Mana Boburjon, bu yer mijozlarni qabul qiladigan xonamiz. Ha, bu yerda ko'rgan bo'lsangiz, bosh kiyimlari sauna qilishda kiyib foydalaniladi. Bosh kiyimlari bor, shurtiklari bor. Undan tashqari balonchilar bo'ladi, detski bolachalar cho'milsa balonchilarni beriladi. Endi mijozlar bu yerda trener bo'ladi. Mijozlar kelib kunlik vaqtida misol ertalab bir oyda misol 1.5 million 2 million to'lov qilib 1 soat cho'milib kechisi bo'ladi. Trener har bitta jarayonni o'rgatib turadi bu yerda. Bu ham mijozlarga, mana biznes maqsadida foydalanadigan odamimizga qo'shimcha daromad bo'ladi. Ko'chadan klient keladigan klientdan tashqari bu doimiylik, oylik klient bo'ladi bu narsa. Hozir mana ichkariga kirib, ichkarini ko'rsatib o'tamiz. Boburjon mana kiyim almashtirish xonasiga kirildi. Buni birinchi shu kassadan keyin shu narsani joylashtiriladi. Mana ular u yoqdan kassadan shurti beriladi. Shu shurtini olib, odam alohida o'zini kiyimlarini yechib,
mana razvivalkada mana kladovkalar bor, shularga qo'yiladi. A bu yerda bir vaqt o'zida 100 kishini oladigan, 100 ga yaqin odamni oladigan qilib joylashtirilgan. A bu tarafta mana xonada kiyim almashtirib olinadi. A endi hozir bu tarafga o'tadigan bo'lsak, bu taraflar dush, tualet i uyog'i keyin bassenga kompleksga o'tib ketiladi. Ha, bu yer razmeri 15 metrga 5 metrlik bo'lgan. Bu yerda 6 ta dushimiz bor. Hop. Ko'rgan bo'lsangiz, fasadlarini ham, dizaynlarini ham o'zgacha qilib qilingan. Mana soch quritish fenlarini ham moslashtirilgan. Hop, mana dushimiz. İçkerini bir qator ko'rib ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi. Plastik qoplamadan qilingan, tez ve sifatli chiqadi, ko'rinishlari yaxshi. Kafilga qaraganda cho'k kamroq buni. Razmeri 1.22 ga 44 bo'lgan. Katta panelda bu narsa, mana ko'rgan bo'lsangiz, polni shundan qilingan. Tepada g'ung'illab turgan bu ventilyatsiyalar, ventilyatsiyalarni qo'ymasa bo'lmaydi, chunki par namlik kuchli bo'ladi. A bu tarafta rakvinalarni qo'yilgan. Qo'l quritadigan bu yerda. Boburjon, mana bassenga kirib keldik. Bassenimiz razmeri 30 metr joyga joylashtirilgan, balandligi 3 metr bo'lgan. Ko'rgan bo'lsangiz, mana fasadlarida ham mana plastik panodan qilingan, plastik qoplama. Bu narsa uncha-munchaga hech narsa bo'lmaydi. Utiplit qilib turib sразу üstüden reka to'qib turib, profilda shu narsalarni qilingan. Ha, batareya ham bor. Yonlarda mana turetskiy batareyalarni ham qo'yganmiz. E, to'pli pol ham bor. To'pli pol o'zi ham ancha-muncha xonani isitib olyapti. Endi anomal sovuq bo'ladigan bo'lsa, o'tgan yilgidagi bo'ladigan bo'lsa, batareyalarni ham yordamchi qilib yoqib yuboriladi. Ha, bassenimizni razmeriga kelsak, 22 metrga 11 metrlik bo'lgan bassen. Ha, chuqurligi 1.70 ga 1.80 bo'lgan. Bassenimizin suvi isiydi. Hozir mana ko'rayotgan bo'lsangiz, filtrlanyapti. Bu bassenni qurilganiga 3 yil bo'ldi. Xudo xohlasa mana 3 yildan beri ishlab turibdi. Har yili qishki sezonga kirganda bassenning suvini to'kib yuborib, yangitdan suv quyiladi. O'zi aslida to'kib yubormasa ham bo'laveradi, chunki filtrlar tozalab turadi. Buni dorilari bor. Odamga zararsiz bo'ladi. Har xil dorilarimiz bor, suvga qo'shadigan. Dorilarni qo'shib turiladi. Hattoki buni suvini oddiy kran suvi bilan moslashtirib stakanga qo'yib ko'rsangiz, buni tiniq suvi o'ta tiniq, shaffof bo'lib turadi. Endi shuni sababidan baribir yana bir sezonda almashtirib, bir qator mayorkalarni tushgan chiqqan joylarini ko'rib ketiladi, yub tozalab, chiske qilinganda ham o'sha buni xlorlarda chiske qilib, bir qator kafillarini yuvoriladi. Mana u nerjevechniy lesnitsalari bor. Odamga qulaylik bo'lish uchun bu yoqda kobralari bor. Hozir yoqsak shovqin bo'lib ketishi uchun o'chirib qo'ydik. Kobralari bor. Mana lesnitsalari ham mo'shni bo'lgan. Galagan chiroqlarni qo'yganmiz. 22 ta galagan chiroq qo'yganmiz. Odamga bezapasni chiroqlari ham 12 voltda ishlaydigan chiroqlar. Ha, bu tarafta 6 metr joy qoldirib, o'tiradigan xona joy qilingan. Mijozlar o'tirib, yig'ilish har xil o'tirish bazimlarini qilsa bo'ladi. Xonaning haroratini o'zingiz bilib turibsiz. Yozgidagi issiq, iliq turibdi. Tepalarga ventilyatsiyalarni qildirganmiz. Ventilyatsiyalari bor. Natijnoylar bo'lgan. Hozir endi bu tarafga o'tamiz. Bu tarafda saunalar, jakuzilar, bassenning ixchamroq variantini qilingan. Yosh bolachalarimiz ham cho'miladi. Detskiylarni qilingan. Endi bu yerda hozir qilingan bo'lsa, o'zimiz ko'rib bildik. Biznes maqsadida ham mijozlarimiz qurdirishsa bo'ladi. Yaxshi biznes bo'lar ekan. Kuniga 22 million, 25 million, hayit kunlari 50 milliongacha savdo qilishdi. Shu yil ham 50 million savdo qilishdi. Yaxshi narsa ekan. Qilinsa yaxshi bo'ladi. Naqd, nasiyasi yo'q. Hozirgi kunda soatiga 2 soatini 70 ming so'mdan odam qabul qilishyapti. Shu narsalarni hammasi shu 70 ming so'm ichiga kirib ketgan. Hozir bu tarafga ham o'tamiz. Bu tarafni ham ko'rsatib o'taman.
Bu joyimiz bu tarafta tuvaletle joylaşgan, chekkaroq joy qilib qilganmiz tuvaletni alohida qilib. Mana endi bu yerimiz razmeri 17 ga 16 bo'lgan. Bizga shu joy uzunini 0 ko'rsatishgan, 0 holatda ko'rsatishgan, hech narsa yo'q edi. Polni 6 oyda qurib bitirib berdik. 4 xil sauna qurdik. Finski, turetski, ruski, kitayski deb turib bir kung fu panda qilib, emblema qilib qildik. Mana ko'rsangiz bo'ladi, mana oynadan ko'rsatib. Hozir bu yer qurganimizga 2 yil bo'ldi. Mana 2 yildan beri ishlab turibdi. Hozir mana xonam isiydi bu yerda. Sidinalar isiydi. To'pli pol turbasidan montaj qilib o'rganmiz. Bundan suv tushadi. Muzdan suv tushib turadi. Devorga moslashtirib o'rganmiz. Patologlarni ham ko'rsangiz, o'zgacha avvalning bo'lib tushgan. Chunki odam ustiga yo'q, suv muzdan tushmasligi uchun avvalni qilinadi. Devordan oqib tushadi suvlari. Mayorkalarni ham ko'rsatib o'taman. Mayorkalari ham ajoyib. Rakurshkalarga o'xshagan, dengizni toshiga o'xshagan mayorkalari qilingan. Mana ko'ringa, bir xudo xohlasa shu holatda bundanda boshqacha dizayn qilib ham qilinaveradi bu narsalarni. Mana bu yer razmeri 4 metrga 4 metr bo'lgan, oldi avvalni bo'lgan. Bu yer o'sha turetskiy sauna, kitayskiy saunamiz bu. Bu yoqda turetskiy saunamiz bor. Bu saunamiz parli bo'ladi, par haydab turadi. Endi saunadan chiqib basseynga tashlanadi. Hozir basseynimiz suvi muzdayroq chunki saunadan chiqqan tellab turgan odam muzdayroq suvga tushishni xohlaydi. Shuning uchun muzdayroq qilganmiz. Katta basseynimizni harorati 32-30-28 darajada iliydi. Bunimizniki muzdayroq. Bu yerda mana kolonnalarni qilganmiz. Bu kolonna ikkinchi etajni ham ko'tarib turadi. I undan tashqari mana kobralarni qilganmiz. O'zimiz qo'lda ishlaganmiz. Mana bu yerda 5ta kobra bor. Mana devorda turibdi. Xo'p, mana devordagini ham hozir yoqib ko'rsataveramiz. Bu tepalardan ham suv oqib tushib, bunga tushadi. I bundan keyin mana jakuziyimizga tushadi. Bu yerda mana paqirlarni qo'yganmiz mana. Bunda ichida hozir suv turadi. Suv tortsangiz suv tushib ketib qoladi. Muzday suv turadi. Bu tarafimizda mana finski saunamiz, bu yoqda ruski saunamiz turibdi. Finski saunamizni finski saunamiz quruqda ishlaydi. Quruq bo'ladi finski sauna. Elektrikskiy pech qo'yganmiz. Bu yerda xonamiz razmeri buniki ham 4 metrga 4 metrlik xona bo'lgan. Bu yoqda qum soatlari bor. Mana ko'rib o'tinglar, bu yerikini lipadan qilganmiz. Taxtalar lipadan, vagonkalari o'tirganda kuydirib yormaydi. Narigi tarafimizikini archadan qilganmiz. Archadan qilishimiz sababi chunki u yer ruski sauna, ruski saunada suv sochib turiladi, par chiqadi. Shunga chidamliroq bo'lish uchun unisi namlikka bo'lgan, birisi quruqlikka bo'lgan suv qo'y. Bu yerda buni pulti bor. Mana mana shu yerdan qarab turib xonani haroratini o'zgartirib qo'yishimiz mumkin. Bunga buyruq berib qo'yilsa bo'ladi. Timer qilib, vaqtida yonib, vaqtida o'chadigan qilib shu pechkamiz, miyasi pechimiz. Bu tarafda mana kobra qilganmiz. Devorlarni ko'rgan bo'lsangiz, devorlarga ham marmorni imitatsiyada mayorka yopishtirib o'rganmiz. Mana kolonnalarga, patologlarda ko'rsangiz, dizayn qilib figuralarni berganmiz. Bu narsalarni qilishga ham 6 oy vaqt ketdi. 6 oy jarayonda xudo xohlasa shunchalik darajada qilib berdik. Mana oyog'imiz tagida filtrxonamiz bor. Bu basseynimizniki, hozir detskiy basseyn mana. Chuqurligi 80 santimetrlik bo'lgan. Bu tarafta jakuzi, ikki xil jakuzimiz turibdi. Jakuziga kirib, o'tirib, bemalol dam olinsa bo'ladi. 8 kishiga moslashtirilgan jakuzimiz. Bu yer kattaligini hisobiga jakuzilarda ham farsunkalarini o'ta ko'p qo'yganmiz. Beldan, oyoqdan massaj beradi. Tagidan ham havo chiqadi, ayrim massaj bo'lib. Xo'p, mana kobralar, bu yoqda ham kobralar bor. Bu saunamiz ruski sauna. Boburjon, mana chiroqlarni yoqmagan ekanmiz, hozir yoqib olindi. Hozir mana ichkariga kirib saunamizni ham ko'rsataman. Ruski saunamiz.
Razmeri bunuki yam 4 metrli bo'lgan. Oldi avvalni bo'lib. Endi buni yog'ochiga, taxtasiga, vagonkasiga e'tibor bersangiz, butoqlari ko'p. Bu o'shi shunaqa sortidan qilingan. Archa deydi buni, namlikka ham chidamli. Buni savunamiz ruski savuni. Suv sochib turiladi, vaqti-vaqti bilan mana unga suv sochib turiladi. Bu elektritski pech qo'yganmiz. Saunamizda mana ko'rgan bo'lsangiz, bu tarafida mana tagini ochishga moslashtirilgan eshichasi bor. Chunki odam o'tirganda bir narsalar tushib ketib qolishi mumkin, mana teshiklardan, choklardan. Shunda olib, ichini tozalagani moslashtirilgan. Buni tagida ham to'pli pol qilganmiz, buni tagini ham. Mayorkasini e'tibor bergan bo'lsangiz, mayorkasi ham yog'och rangida. Bu tarafda mana xonani haroratini bilib turadigan datchigi bor, mana pechimizga buyruq beradi. Bu tarafda mana kun soatimiz turibdi. Mana endi hozir tashqarida bu yoqda holatlarni ko'rsataman. Saunamiz eshigi ichkariga ham, tashqariga ham ochiladigan eshik. Xo'p, bu tarafda mana turetski sauna turibdi. Ama bu yerde mana kobra bor. Suvlar shundan oqib tushadi, vodopad bo'lib. Jakuziyimiz bor. Jakuziyimiz razmeri 3,5 metrga 3,5 metr qilganmiz. Bunda ham 8 kishidan 10 kishigacha bemalol odam o'tirib dam oladi. Farsunkalarni ham ko'paytirganmiz, kuchaytirib. Tagida mana havo beradigan qilganmiz. Qaynaydi bu ham. Varaq-varaq bo'lib qaynaydi. Pirlimnoy variant, mana suvlar toshib turibdi. Basenimiz razmeri 9 metrga 4 metrli bo'lgan. 8 shaklda qilib qilganmiz. Mana bu kolonnalarni ham atayin qo'yilgandek qilingan, chunki bu shulargacha e'tibor berganmiz. Kolonna 2-chi etajni ko'tarib turadi. Tepani ko'tarib turadi. Undan tashqari bunga mana kobra qo'yib ketganmiz, turba montaj qilib. Kobra qo'yib ketilgan. Berponni patolog tomida plita bosilguncha hamma yog'ini o'zimiz qilib ko'targanmiz. Balandligi 4 metr qilganmiz. Xonamizni balandligini 4 metr qilingan. Endi bu yerda turetski sauna turibdi. Turetski sauna. Buni sidushkasini 2 etajli qilib qilingan. Bu ham isiydi. Hozir mana ko'ryapsiz, isib turibdi. Par aydab turadi vaqti-vaqti bilan bu yerda ham. Ana o'rtada gul tovog'imiz bor. Bu fontanimiz. Muzda suv chiqib turadi. Pastyanni suv oqib turadi bundan. O'zini o'zi aylantirib oqib turadi. Pollarimiz to'pli pol. Polni to'pli pol qilganmiz. Isiydi. Rasa oyoq chidamaydigan darajada qilib isitvorsak ham bo'ladi. Mana bu yoqda lejaklar turibdi. Kelib dam olib yotadigan uy bu yerda telefon qo'yadigani bo'ladi. Mana kladovkasi. Mana ustimlarimizda mana ko'rgan bo'lsangiz, hammasiga paqir chelak qo'yganmiz, muzda suv turadi. Tagida trapi bor, bu kanalizatsiyaga tushib ketadigan qilib, mana gazon qo'yib qo'ygan joyimizda trapi bor. Bobirjon endi ishlatib, hamma yog'ini yoqib bir qator ko'rsatib beramiz. Shuni ham guvoh bo'linsa yaxshi bo'ladi. Hamma o'zi shu narsani xohlab kutib turgan bo'lsa kerak, bu qanaqa ishlaydi bu narsa deb. Bu narsani uka proyekt plani bo'lmagan, plan proyektini o'zimiz qilganmiz. Mijozimiz bilan birgalikda maslahatlashib turib, chizib, yerlarga jivo holatda kelganmiz. Bu yer hech narsa yo'q edi. Devori bor edi xolos, ajratib qo'yishgan ekan. Kerak bo'lsa videoga shu narsalarni ham kiritib o'tsangiz bo'ladi. Hammasi bor o'zimda. Chunki bu yer noldan qilganligimiz uchun hamma narsasi o'zimiz kallamizda turgan, yozib qo'yganmiz. Chizib, qayerdan nima turib o'tgan, qayoqqa o'tgan, elektrikasi, santexnikasi, isitish tizimlari, Adelkadagi holatlar, chistovoy holatlari, hattoki mana eshiklarni ham razmerlarini eshik tayyorlaydigan ustalarga o'zimiz razmerlarini berib, birgalikda ishlaganmiz. Tashqarida mana portichkalarda ventilyatsiyalarni qo'yganmiz, ko'rgan bo'lsangiz, havoni o'zgartirib turadi bu yerda. Hozir xudo xohlasa yoqib beramiz, bir qator ko'rib tanishib chiqasizlar. Bobirjon endi bu joy o'zidan o'zi bo'lmagan. Qurilishiga ham ancha-muncha rasxod, material, pul, bizga to'lovlar hammasi ketgan. Hisoblab ko'rsam, taxminan 150 ming dollar atrofida ketdi mana shu tarafini o'ziga. Narigi tarafi bilan bo'lib 300 ming dollarcha rasxod qilishdi. Ammo lekin bu yer qurilganiga
rasxot qilinganiga yarasha savdosi, daromadi yaxshi narsa. Hozirgi kunda ham hozirgi kunda 1.5 ming dollardan bu yoq 3 ming dollargacha savdo qilishadi kuniga. Xudo berib tursa, undan ko'proq ham bo'ladi. Hayit kunlari 5 ming dollargacha savdo qilindi shu yerda, ko'rdik. Endi bu yerda rasxot unaqa katta rasxot bo'lmaydi, chunki bir marta rasxot qilib oladi odam, shun bilan ishlayveradi. Nasiyasi yo'q, klientlar hamma naqdga kirib foydalanadi. Hozir endi ishlatib ko'rsatib bersak, yuring endi bir yoqib ko'rsatamiz. Boburjon endi mana yoqdik. Ko'rgan bo'lsangiz, mana aytganimdek, mana kolonnalardan suvlari tushyapti. Ha, bu yerda protiva to'kan bor, qashlikka suzishlar bor. Hop. Bu tarafda jakuziyimiz mana yondi. Jakuziyda mana o'rtadan havo chiqadi. Havo aralash chiqadi. Bu tarafda mana yonlaridan oyog'i tagidan, beldan massaj qiladi. Bu sidushkali bo'lgan, o'tiriladigan bo'lgan. Jakuziyimiz chuqurligi 65-70 cm bo'lgan. Razmerini aytib o'tdim, 3.5 metr bo'lgan razmeri. Bu tarafda ham xuddi shunaqa bo'lib tushgan. Şimdi bana yolakçelerimiz razmerini ko'rgan bo'lsangiz, 1.80 2 metrga boradi, pirlinni reshetkadan tashqari. Ha, bu tarafta ham mana kattagina vodopad qilganmiz. Buni faqat biz qilamiz xolos. Boshqa yerda ko'rsangiz, bu narsa davom etmaydi. Faqat biz qayerda qilsak, shu narsani qilib o'tamiz. Chunki bizdan esdelik bo'lib qolsin klientlarimizga degan maqsadda. Bu narsani o'zi ham qimmat turadi. 1.5 ming 2 ming dollar turadi. Agar da Nerjevekadan tayyorlangani bo'lsa, biz mana qo'lda tayyorlab chiqaramiz bu narsani. Ha, tepasida ko'rgan bo'lsangiz, yaqinlashtirsangiz, fontanni ham qo'yib o'tganmiz. Fontanni ham devorga yopishtirib, qotirib o'tib ketganmiz. Undan ham suv tushib turibdi. Hamma narsani detal-detaligacha hisob-kitobi bilan qilingan bu narsalarni. Biz bu yeri qilganimizga mana xudo xohlasa mana 2 yildan o'tdi. Hali kelajakda ham inshaalloh ko'p-ko'p xizmat qilib turadi. Endi sezondan sezonga o'tayotganda chaqirilsa bir qator suvlarini bo'shatib, ichkarida tushgan chiqqan joylari bo'lsa, chiskasini qilib bir qator ko'rib, fonarlari, chiroqlarini odamlar oyoq qo'yib chiqishadi, osiltirib sindirib qo'yishadi. Mana rangli chiroqlarini. O'shalarni ham e'tiborga olib bir qator remontini qilib sezonga tayyorlab beriladi. Boburjon, xohlansa bundanda chiroyliroq, bundanda katta qilib qilib beraveramiz. U endi mijozlarimizni xohishlariga qarab qilinadi. Tashqarida hozir ko'rsatib o'tamiz. Tashqarida yozgi akvapark ham qilingan. Hozir suvi yo'q. Buni ham ko'rsatib o'tiladi. Sezonda yoqiladi. Mana bu yerda sharshara ham qilingan. Sharsharani ko'rsangiz, vodopad, bundan ham suvlari tushib, almashib, uzun-uzun sirkulyatsiya qilib turadi. Bu narsani xonadonlarga ham qilib berishimiz mumkin. Bu yerda endi dekoratsiya bo'lib, odamlar salqin dam olib o'tirishsin degan maqsadda qilingan. Mana bu tarafda mana 15 kishi bemalol o'tirib, dam oladigan joy qilingan. Bu tarafda yig'ilishlar bemalol o'taveradi. Gap, yig'ilish, choyxona qilib o'tiradiganlarga. Ana endi ko'rgan bo'lsangiz, tashqariga chiqamiz. Tashqaridagi letni basseynimizni ham ko'rsatib o'tamiz. U yerda akvaparkdagi qilib sirg'ani tushadigan go'rkalargacha qilingan tramplinlar bor. Buni ham ko'rsatib o'tamiz. Chunki uni hozir suvini o'chirib qo'yilgan. Suvi yo'qligini hisobiga ozgina ko'rinishi boshqacharoq chiqishi mumkin. Ha, bu yerda mana 12 kishiga moslashtirilgan yotadigan lejaklarni qo'yilgan. Bar bor mana burchakda bar qilingan. Saunani bu yerdan ko'rinishi mana yon tarafdan kiriladi. Basenda cho'milib, bu yoqda sauna qilib, jakuzi qilib o'tilaveradi. Bularni paytab qilingan. Misol uchun mana basenni 1 yil qilingan bo'lsa, hozir mana 4 yil bo'lgan bo'lsa basenga, saunaga 2 yil bo'ldi. Ha, tashqarida letni basenga mana bu yil bitta sezon ishladi. Nimaga? Maqsad katta summa ketadi. Shuning uchun o'zidan o'zi chiqarib, mijozimiz ham o'zidan o'zi ko'paytirib quryaptilar. Yaxshi bo'lganligi sababli mana bir-biridan qo'shimcha qilib qilyaptilar. Endi mana xudo xolisi kompleks bo'ldi bu yer. Rasa katta joy bo'ldi, kompleks. Orqa taraflarida choyxona, bundan tashqari marojnaxona,
şunaka joylarını yam kılıngan bisetkeleri bor. Ülene yam polni körsete utiledi. İndi bana taşkarıge çıksak, yürüyün Boburcan körelimiz taşkarını ya. Boburcan indi bana taşkarıge çıktık. Taşkarıdaki basenimiz özgeçe figürede bugün. Bu yerde yam iki kıl jacuzziye kılıngan. Bu yer yam şu razmeri uzunasiga 40 metrli bugün. İniga 12 metreden 20 metregacha joylari ham bor. Ana guska, mana tramplin sakrab tushadigan, nar taraflarda mana o'tiradigan bisetkalarni qilingan. Bu yoqda mana ko'rgan bo'lsangiz tramplin bor. Go'rka shu tepalardan sirg'anib tushadigan qilib moslashtirilgan. Kompyuter xonalari gacha bor, ichkarida PlayStation bolalar o'ynagani, dam olgani shunaqa joylargacha qilingan. Hozir mana bu basenimizni chuqurligi 1 metrdan bu yog'i 170 gacha. 1 metrlik tarafimizni go'rkaga moslangan, chunki tushgan, sirg'anib tushgan odam o'zini o'nglab olish kerak, suv ichiga tushganda o'rnidan turib olish uchun soyoz qilinadi. Endi bu tarafga o'tsak, bu tarafda dam oladigan joylarini qilingan. Odamlar o'tirib mana dam oladi. Hozir yig'ishtirib qo'yildi sezon yo'qligi sababli. Hozir choyxonasi bor, kuxnasi bor. Hozir kuxnasini ham ko'rsatib o'tamiz. Kuxnasi qishga moslashtirilgan ichkarida. Yuring, ko'rsatib o'tamiz. Mana daraxtlarini olib tashalmagan, glos daraxtlari turibdi, tabiiy holatda turishligi uchun. Mana kuxnasi endi bir yerde ovqat xohlagan ovqatlarni zakaz berib qilinsa bo'ladi. Ustollarni yig'ishtirib qo'yilgani o'zi ertalabligi uchun. Endi kunduzi kechqurun kichki payt odam ko'payib ketadi. Kechki payt olishga sharoit bo'lmaydi Boburjon. Shuni buni o'zingiz ham yaxshi bilasiz. Har xil odam bor, men tushmasligim mumkin deb bir e'tiroz bildirishi mumkin. Mana 6 ta o'choqi bor, bu tarafta qozon. Mangallari ham bor, shashlik pishirsa ham bo'ladigan qilib sharoit qilingan. Boburjon, bu narsalarni ham o'zimiz qilib berganmiz. Mijozimiz iltimos qilganliklar sabab tashqaridagi hozir 40 metrga 20 metrlik basseynni ham armatura to'qish ishlarigacha o'zimiz olib borib, keyin vaqtlarimiz bul bo'lmay qoldi. Mijozimiz boshqa kishiga qildirishdi. Mana xudo xolisa uy ham bitdi. Bir yil sezonda ishlatishdi. Inshaalloh shu joylar hammasi mana bitdi. Yaxshiligidan bo'lyapti. Mijozimiz yana boshqa joyga ham qurmoqchi bo'lishyapti. Bu yer Andijonda joylashdi. Andijon Buloqboshi tumanida joylashgan, Andijon shahrini. Hozir endi Namanganda ham qilsak bo'lar ekan deb taklif kiritayaptilar. Yaxshiligidan. Buni aytmoqchi bo'lishim, mijozlar, odamlar qiziqib, yaxshi biznes ekan, qilishsa bo'ladi. Faqatgina endi bu narsani shurtigini spetsialni meni xohishimda shurtigini mana shu kimdikdan bu yoq tizadan to'sadigan qilib shurtigini spetsialni qilib tiktirib qilinsa yaxshi bo'ladi. Ozodaligiga e'tibor berib qilinsa yaxshi bo'ladi. Yaxshi narsa ekan. Abduvorsaga hozir bu basenimiz bitmagan holatdami? Ha, Boburjon, bu basenimiz hozirgi ko'rgan joyimizni bitmagan holati. Bu ham Andijonda joylashgan, faqat bu Buloqboshi tumanida joylashgan Andijonni. Xo'p, basenimizning razmeri 25 metr uzunasiga 10 metr iniga, chuqurligi 1.60 ga 1.80 bo'lgan. Perlivnoy basen. Hozir mana suv holatida turibdi bu. Endi buni tagiga chistovoy stashkasini qo'yib, poliga. Ha, i undan tashqari izolyatsiya qilamiz. Izolyatsiyasini qilib, mayorga yopishtirishga tayyor qilib qo'yganmizda. Ha, bu tarafda hozir zdaniya 2 etajli bo'ladi. Ustiga yana zdaniya ko'tariladi. Bu yer yordamchi xonalari bo'ladi. Dush, razdivalka, tualet, namozxona, yo'q, direktor xonasi, ishchilar xonasi bo'ladi. Reception ham shu joyga joylashadi. Kassa. Ha, bu tarafta saunalar bo'ladi. Mana bu tarafta kuxnasi bo'ladi. Hozir sauna tarafga yursangiz ko'rsataman. Bu tarafni ham ikki xil sauna qurilyapti. Finski, turetski. Hozir bu basenimizni noldan boshlab o'zingiz qilib beryapsizmi? Noldan qurilyapti. Ha, joyi o'zini ko'rsatishganda o'sha hech narsa yo'q edi biz kelganimizda. Shu holatga kelguncha ham
3 oy vaqt ketib qoldi. Endi xudo xohlasa nasib qo'shilgan bo'lsa 1,5 oy 2 oy ichida topshirish, foydalanishga topshirib yuboramiz. Bu basseynimiz hozir 1,5 oy 2 oy ichida bitadi. Ha, xudo xohlasa 1,5 oy 1,5 oy atrofida bitib qoladi. Tepasi ham ferma bilan to'qilgan, yopiladi. Tomi ham hozir to'pli polga harakat boshlanyapti. Aka, hozir bu basseynimiz ham 1,5 oyda hozir ko'rgan basseynimiz kabi bo'ladimi? Xuddi shunaqa bo'ladi. Mana devorlari ham yengil konstruksiya bo'ladi. Plastik qoplamalardan yopishtiramiz. Suv qilinmaydi-da. Profilda to'qib turib, qoplamada yopishtirib yuboriladi. Plastik qoplamada. Bu tarafimiz jacuzzi, razmeri 3,5 metrga 3,5 metr bo'lgan. Mana ichkarilarini ham ko'rsatsangiz bo'ladi. Bunisi ham bir 80% o'zi bitib qolgan. Bu tarafdan lesnisesda chiqiladi, mana unisi basseyn bo'ladi. Bu tarafdan kobra bo'lib suv tushadi. Nargi tarafda ko'rganingizdek, bunda ham mana turba qoldirib ketganmiz. Buni ustidan ham devordan shu kobra bo'lib suv tushadi. O'sha bo'yindan massaj qiladi. Mana u jacuzzimizda o'sha beldan massaj, poldan massaj qiladi. Galagen chiroqlari bo'ladi. Mana svetlarni tashlab ketganmiz. Kabellarni ko'rgan bo'lsangiz, bu kabellar ham shu 12 voltda yonadi. Odamga bez anaqa xavfsiz bo'ladi. Bu skimmerniy variant bo'lgan basseynimiz. Bu tarafdagisi pirlivniy variant bo'lgan. Buni ham filtr xonasi o'sha tagiga joylashgan. Tagini polni ochib qilganmiz. Joydan ham foydalanishyapti joy egalari, biznes maqsadida qilinganligi uchun tagida ham anchagina joy chiqqan. Chunki buni zaspga qilib to'ldirib yuborilmagandi basseyn atroflarini. Monolit qilib quyib shu tagidan ham polni xona, yordamchi xonalar chiqarilgan. Aka, hozir ko'rgan basseynimiz, ko'rib o'tdik, Andijonni Bog' shamoldamidi? Ha, Bog' shamolda. Shuni ko'rib o'tdik. Unda taxminan 2000 dollar, 2,5 ming dollar kuniga topsa bo'ladi deb aytdingiz. Shunaqa sezon vaqtlarida shunaqa bo'ladi. Ha, hozir bu yerda ham shunaqa daromad ko'rsa bo'ladimi? Demoqchimanki, joyga, mintaqaga bog'liq emasmi? Endi u yer sal bu yerga qaraganda sentroq bo'lganligini hisobiga u yerda daromad ko'proq bo'lishi mumkin. Bu yerda ham xudo xohlasa bu darajaga keltirib olishsa bo'ladi. Chunki bularning o'zlarining xususiy klinikalari ham bor. Klinikadagi bemorlar ham bu yerga kirib, misol uchun suzish, bir vaqti-vaqti bilan suzishsa bo'ladi. Shu ham bularga yordamchi bo'lib daromad bo'ladi. Ko'chadan keladigan klientga qaraganda u ham bularga qo'shimcha ish yordam bo'ladi. Ha, to'g'ri aytdingiz aka. Hozirgi paytda internet tarmog'i kuchaygan. Internet tarmog'i orqali reklama qilinsa, yaxshigina daromad qilsa bo'ladimi? Bo'ladi, albatta. Endi bu narsalarni qurishga ham azmuncha pul daromad ketmaydi. Lekin qurib olganingizdan keyin uyog'i ishchiga pul sarf qilsa bo'ldi, qolgani faqat daromad bo'ladi. Kunlik rasxod unaqa ko'p katta rasxod bo'lmaydi ishchi kuchiga. Mana dorilarga, basseyni suviga, dorilarga rasxod qilinadi, xolos. Naqd pul, chunki haligi nasiya ishi yo'q bu narsada. Qiziqqan odamlar qilishsa yaxshi bo'ladi. Afzalli tomoni yaxshi, xudo xohlasa. Bu yerda endi havo aylanish uchun, yorug'lik tushish uchun portichkalardan qoldirib ketilgan, ko'rgan bo'lsangiz, bu tarafda ham bo'ladi portichkasi. Namlik ko'p bo'lganligi sababli ventilyatsiya sohalarini ham shu ish jarayonida tashkillashtirib ketish kerak, chunki ertaga havo dimiqib, namlik kuchayib ketishi mumkin. Shuni ham hisobga olib ketganmiz. Xudo xolasa yaqinda tepasini yopib, fermerlar ham to'qilyapti, pastda tashqarida to'qilyapti. Hozir ko'rsatib ham o'tsak kerak, agar kerak bo'lsa. Tomlar ham yopiladi. Yaqinda xudo xolasa ishga tushadi inshaalloh. Aka, hozir bu basseynimizni, ya'ni hozirgi joyimizni proyektini batafsil tushuntirib o'ting. Bu tarafda hozir Turetski saunami? Bu tarafda buni ustida Turetski sauna bo'ladi. Bu tarafda razmeri 2,5 metrga 2,5 metr bo'ladi. Oldi avvalning holatda bo'ladi. Chunki mana unimiz ham dizaynimiz avvalning holatda bo'lgan, bu ham avvalning holatda bo'ladi. O'rtada eshigi bo'ladi. Bu tarafda Finski saunamiz bo'ladi. Finski saunani bu tarafga joylashtirishimizdan maqsadimiz gazga, o'tinga moslashtirilyapti, elektrga ham moslashtirilyapti. Chunki gazga bo'lganligi sababli orqa tarafdan o't xonasi, chunki haligi pechi yoqadigan
gaz xonasi tashqarida bo'lish kerak. Fajarning holatiga, ertaga bezapasnilikka, gaz hidiga chiqmasligi uchun shu orqa tarafga joylashtirilyapti. Shuning uchun finskiy saunani bu tarafga qilyapmiz. Bu yerda o'tiradigan, yotadigan stollar bo'ladi. Dam oladigan. Joyimizni ko'rgan bo'lsangiz, ozgina ko'sligi bor. Lekin bitgandan keyin bilinmay ketadi. Chunki avvalni hamma yog'i, hamma taraflarimizni avvalni qilyapmiz. Ugul bilinmasligi uchun. Mana ugullarda avval bo'ladi, saunalar bo'lib ketadi. Basseynimizni bu tarafida mana 3 metrlik joy qoldirganmiz. Buni tagida yomkis bor, perlivnoy yomkis. Basseynimizni 10dan 1da suv bo'lish kerak. Perlivnoy varianti shunaqa bo'ladi. Misol uchun mana 25 metrga 10 metrlik joyimizga shuni 10dan 1ini shu yerga yomkis qilib chuqur qoldirganmiz. Shunga suvlar toshib tushadi tagida. Bu ustida mana bu yerga katta televizor qo'yiladigan bo'lgan. Katta televizor qo'yiladi. Undan tashqari stol stullari qo'yiladi. Shuni moslashtirib ketganmiz. Kirish xodimiz bu tarafta bo'ladi. Shu o'rtadan kiriladi. Koridor bo'ladi. Armaturalarning o'rtasidagi joy koridor bo'ladi. Bu yog'ida o'sha razivalka dushlarni joylashtirganmiz. 16 ta dush tushadigan bo'lgan bu yerga. 8 ta bu tarafga, 8 ta bu tarafga, o'ngga chapga qilib dushlar tushadi. Ihojatxona, tualetlar tushadi. Bularni ham xudo xohlasa ish jarayonida ko'rsatib o'tamiz. Inshaalloh bitganda yana bir video qilinsa tushuntirib o'tamiz. Mana bu tarafimiz oldi oynali bo'ladi, polni oyna bo'ladi. Ovqatlanish xonasi bo'lyapti bu yer. Stol stullar bo'ladi. Yengil tansiq taomlar shu yerda bufetdagi bo'lib, shu yerda ovqatlanish mijozlari o'tiriladigan xona bo'lyapti. Balandligimiz, xonamiz balandligi hozir 3,5 metr bo'lyapti. Yerdan hisoblaganda, noldan hisoblaganda. Bu basseynimizning filtr xonasi mana buni tagidami? Ha, shuni tagida. Bu yerga manelit qilib quyib yuborganmiz. Polni taglari ochiq, basseynimiz atrofi hozir ochiq. Ochiq holatda bo'lgan. Kavlatilganda polni kavlatib tashlangan bu yerni. Chunki joyidan anchagina foydalaniladi. Shuni ko'rishni iloji bormi? Albatta kirib ko'rsak bo'ladi, chunki hali u yerda kavlash ishlari oxiriga yetkazilmagan. Bir qator ko'rsatib o'tamiz. Boburjon, mana ichkariga kiramiz. Filtr xonamiz mana shu tagiga joylashtiramiz. Mana mana shu tarafga filtrlarni joylashtiramiz, xudo xohlasa. Boiler isitish tizimlari, to'pli pollarni, kotyoli, dushlarni, boilerlari, hamma narsani, basseynimizni filtrlari, basseynimiz suvi ham qishda isiydi, yozda o'chirib qo'yiladi. Zimniy basseyn bo'lganligi hisobiga joyimiz katta ketishi hisobiga mana polni hamma tarafini ochib qo'yib yuborganmiz basseynimizni. Hozir mana mana shu yerda basseyn suvi turadi. Bu taraf mana bemalol foydalansa bo'ladigan joy qolyapti. Hozir tagidan kavlanadi yana, chunki chala qolganda kavlash kerak. Hozir endi tashqariga o'tib, tashqarida ana ferma to'qilyapti, svarka ishlari bo'lyapti. Uni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Boburjon, mana hozir bu tarafda ko'rsatib o'tamiz. Mana profildan to'qilyapti. Mana fermalar to'qilyapti. Joyimiz kengligi bunaqasiga 13.90 bo'lgan. Bu katta obyomligini hisobiga mana profillarni ham, ugonliklarni ham dvayno qilib to'qilyapti. Shu standartga javob beradigan holatda qilib to'qilyapti. Buni utiplet qilinadi. Hozir tunika bo'ladi. Tunika tagida pokagi bor. Shu pokagli tunkadan qilinadi. Patologimiz natijnoy bo'ladi. Polni natijnoy qilinadi. Xudo xohlasa, bundan ham katta holatda qilib beraveramiz. Endi mijozlarimizni zakazlarga qarab, misol uchun internetda ko'rishadimi, bir yerda ko'rib kelishadimi, chet elda ko'rib kelib, shu narsani shunaqa qilib qila olamizmi? O'zbekiston sharoitida ham qilsa bo'ladimi deysa, albatta qilib, undan-da chiroyli qilib berishga harakat qilamiz. Mana Boburjon, navbatdagi obyektimizga keldik. Bu Namangan shahrida joylashgan Chortoq yo'lida. Bu fontanimiz razmeri 3 metrlik bo'lgan, tashqi tarafidan hisoblaganimizda betonlarini ham armaturalarini to'qib tayyorlangan. Tashqi tomondan qaraganingizda pastroq bo'lsa, ichki tarafi chuqurroq buni. Fontanimiz razmeri tashqi tarafdan hozir 1,5 metr 50 santimetr bo'lsa, ichki tarafdan 70 santimetrga moslangan. Chunki bunda bolachalar cho'milsa ham bo'ladi.
devorlardan su otadiganlarni qilinmagan bunga. Bezapasniroq bo'lsin deyishganing uchun. Devorlardan jacuzzi bo'lib suv ham qaynab chiqadi. Shunga moslashtirganmiz. Bu o'rtasida gul tovog'idan ham suv otadi. Gul tovog'imizning razmeri 1.90 bo'lgan, pastdan hisoblaganimizda. Faqat o'rtasidan o'tadi, chunki o'rtasiga nasadka qo'yilgan, 20 bittaga bo'lib turib sochadi. O'rtasidagi chiroqlari bor, kechqurun kechki payt yoqilganda chiroqlari rangli bo'lib, yana ham chiroyli chiqadi. Buni nasosini ichkariga qo'ymaganmiz, chunki cho'milishga moslashtirilganligi uchun nasosi bu tarafta podval ichiga joylashtirilgan. Hozir kuz mavsumi bo'lganligi sababli xonadon egalari suvni o'chirib qo'yishgan ekan. Xudo xohlasa boshqa obyektlarga borsak ishlayotgan holatini ko'rsatib berishimiz mumkin. Agar hozir bu fontanimizni betonlar mustahkammi? Ha, xudo xohlasa mustahkam armaturalar to'qib qilinadi. Buni o'zini plastifikator degan dorilar bor. Shulardan qo'shiladi. Sementni ham o'sha 500 markali sementlarda 2ga 1 qilib qo'shiladi sementini. Baquvatligi o'ta baquvat bo'ladi. İzolyatsiya suvoq qilingandan keyin bunga gidroizolyatsiya degan narsasi bo'ladi, qorishma. Shuni surtiladi. Surtalgandan keyin mayorkani yopishtiriladi, mayorkani yopishtirib fugalanadi. Hammasi o'sha dilya basseni, u bassen uchun chiqarilgan narsalarni ishlatiladi bu narsalarga. Xudo xohlasa mo'shnisligi, baquvatligi uzoq yilgacha bo'ladi. Faqat qishda buni ustini o'rab qo'yilsa yana ham uzoqqa chidaydi, chunki mana u narsalari, mozaikalari ko'chmasligi uzoq umrga yetadi, uzoq vaqtga yetadi. Atrofida mana yo'llaridagi narsalarni ham uy egalari iltimos qilishganligi uchun bularni ham yopishtirib berildi. Bu o'sha figurali joyga moslashtirilgan, mana ko'rgan bo'lsangiz, devordagi mozaikaga uyg'unlashib ketgan. Bu tabiiy toshdan qilingan, o'sha shu narsa mana figurali joyga joylashtirilgan. Mana Boburjon, navbatdagi xonadonga keldik. Bu Namangan shahri Kosonsoy tumanida joylashgan xonadon. Ko'rgan bo'lsangiz, fontanining razmeri 3 metrlik bo'lgan. Mana bu agrotlari ham shuni ichiga joylashtirilgan, bir-biriga mos qilib gazonga suv sochadigan narsalarni ham qilganmiz. Fontanimizni balandligi o'rtasida gul tovog'iniki 1.90 balandligi. Buni qilganimizga 5 yil bo'ldi. 5 yil oldin qilib qurib ketgandik. Hozir kelyapmiz, mana o'sha boshidagi holatdagidagi turibdi, holatini o'zgartirmagan. Mana fonarlari ham ishlab turibdi. Fontanni o'zi ham xudo xolasi sotishlari yaxshi. Boburjon, fontanimizda 30 dona nasadka qo'yganmiz. Nasadkamizni mana vintlar orqali rigrovka qilaveramiz. Bu tarafga o'tsang ko'rsataman. Mana nasosi bor, bu tarafda nasosi bor. Vintlar orqali o'rtasini ham pasaytirib ko'tarsak bo'ladi, devorlarni ham ko'tarib pasaytirilsa bo'ladi. Bir dona nasos qo'yilgan. Chuqurligi tashqi tomondan qaraganingizda 60 cm bo'lsa, ichkarisi 75 cm bo'lgan chuqurligi. Hozir suv ozroq holatda ishlatilyapti, chunki kuzgi sezonlik uchun hozir suvni to'ldirib yoqib ishlatib ko'ryapmiz. Bu holatdagisini hozirgi kunda 3700 dollarga tayyorlab qurib beramiz, mana shu holatda qilib. Hamma narsasi o'zimizdan bo'ladi. Faqatgina fontanni qilib bera olamiz. Atroflari, yo'llari bo'ladigan bo'lsa yoki mana u gazonga suv sochadigan paliv narsalarni qilib beriladigan bo'lsa, bularga alohida xizmat qo'shiladi, materiallari ham. Mana Boburjon, buni qurganimizga 5 yil bo'ldi. 5 yil oldin qurganmiz. Mana 5 yildan beri sovuqni ham ko'rdi, issiqini ham ko'rdi. Mana xudo xohlasa hozir ham ishlab turibdi. O'sha qurgan paytimizdagi qandoq bo'lsa, hozir ham shuni shunday ishlab turibdi. Buni betonlarni quyishda ham o'zini dorilari bor, shularni qo'shib qilingan. Quyib bo'lgandan keyin suvoqda ham turpoq yoki aha qo'shilmaydi. Faqat sement bilan qum qo'shiladi. Qumini ham o'sha daryanikidan qo'shilgan. Suvda yorilib ketmasligi uchun, muzlarda yorilib ketmasligi uchun ko'p kishi o'ylaydi, bu yorilib ketarmikin qishda degan xayolga borishadi. Yo'q. Suvini to'kib, moykasini qilib, ustini bir salafanni yaxshilab o'rab qo'ysa, qish bilan bemalol turaveradi. Bahorda yana ochib ishlatilaveradi. Faqat turbasidagi suvlarni chiqarib tashlab, nasosini bo'shatib, yotqizib qo'yish kerak, ichida suv qolmasligi kerak. Shunda uzoqqa chidaydi. Endi buni suvog'ini qilib bo'lganimizdan keyin ustida gidroizolyatsiya surtilgan. U gidroizolyatsiya ichkariga polni nam bermaydi betonga. Betonimiz yanada umri uzoq bo'lishi uchun
Şunu moslaştırıp kılın ya. Hani körükseniz bana hazır. Yani bir oy işletip işletmezsen bunu suyların tutup taşar. Moykesini kılıp, çiste kılıp artık tozalar. Üstünü oran puyledi. Şimdi erte bu kadar yani yokup işletilse el zor olur hizmetini kılavereli. Hani nasos giyen bir yılge kafalat verga servis. Nasos sotadaki oldu. Bana 5 yıl buldu nasos hem hazır geçe. Hani hizmetini kıptırıptı. Bitti nasosta hem ortasını hem taşka devorlarını işleti yaptı. Yani nasosumuz suyunu içi de turuyorduk o nasos kılın ya. Yani üçte, görsen ki bana üçte vintilimiz var, kreni var içkeride. Bittesi, bitti krenimiz, ortadaki krenimiz, yani ortadaki gül tova olun ki. Dünya pasajları kurtarsa böyle de. Yani yanıda nargı çekke de turgeni, bana devorda ortadaki yollarını ki. Utsi nasaske koyuluyor, yani şu ortadaki yollarını ki. Yani bu çekke de gitsi taşkarıge soçuyordu. Taşkarıda bana mikroklimit, mayda fantançalı var. Yani güllege soçuyordu. Çünkü moslaştırılıyor. Şu sudan buralar bu tarafla denen işletilse böyle verir. Çünkü bitti nasos taşkarıdaki narsalarını yan sular verir. Agarotlarını. Hop bu fontanımız razmeri. Şimdi bu konudan agarotu. Misal bu ne kadar 12 metre böyle. 12 metre böyle için 3 metreli kılıp moslaştırıp vergemiz. Bundan katta yan, bundan kişkine kılıp an kıbere veririz. Biz için bu optikini fontan. Çünkü müzikalini ilanı kılamız. Müzikini oynadığını kılıp. Misal için çoy konu yok ki. Marojna konu, parkla, filan olduğu gibi kurbir keli yapmış. Yakında yani Bukhara'da kurduk, katta yine kılıp kurduk. 30 metre uzun etsiz, buna kadar 12 metre kılıp, müzikalini kılıp kurduk. Bu şimdi mücozlarımızı takliflerine kalıp, razmerileri uzgara verildi. Katta kişi kılıp, kubire verilmiş. Boburcan, bu fontanlarımızı, razmeri, kalıp, narkları uzgara verildi. Bana o yapıştırıldık, mazayka, toşlarına, bana taş karısı, devorda, soçatka, gül, nasatkelerine, iyi galagen çırağlarına kadar narkı özgürledi. Hazır ki günde 2000 dolardan, tori yarım bin, 5000 dolar geçe kibir yapmış. Uzbekistan boyla, bundan taş karı, kuşlu davlatlığa, yani Kırgızistan'a borup, yani kur bir keli yapmış. Bu da hoklasa, narkılar özgürmeydi, uzaklaştı yani, o şey narkıda kılıp, kur birle öğredi. Boburcan bana Namangan şehirdeki obyektimizde kildik. Navbattaki obyektimizde bir yerde fontanımız razmeri 4,5 metrelik olgan katteligi yine. Balantligi yani katteliginin hisobiga balantroqqa soştirishimiz mümkün. Çünkü su ünçe-münçege seçirap ketmeydi taşkarıge. Taşkı dizaynları yani itibar verseniz bana kurunuşu boşka çakıganmız. Boşka yerde buna kadar hiç yerde kımaganmız. İtibar verin, hani beldeki narsaları ya uzge yaraşı çıkan, mazayka toşlarını ya bana o yerde maydesi ki katlesi aralaşken bu ise bu tarafta bana katlesini uzudan tergenmiş. Fasolları ya boş kıçı bugün. İçki dizaynları da ya hani ortası da çıroğlarını koyganmış. Gültovoğları da. Nasoslar ya bugün köprü şükken, üçte nasos şükken. Olduğu gibi joyda bitti nasos koygendik, körgenmişsiniz. İçkeride kafirlerini yap, güllü kafirlerden tergendim içge ya. Şimdi bunu razmeri 4,5 metreliği bölgeliğini kısabıge, iyi bana toşları zakasını okulup kılıngeliğini kısabıge, narkları yap, bunu 5,20 bin dolarına çıkadı. Hazır ki holatta bitişi 5,20 bin dolarına bitedi. Fanarları yap, bunu da köp, körgenmişsiniz. Çıroğlarını yap, köp koygenmiş. Bunu, kerak bülse bana nasos vitesini uçurup koyduğum bülsek, su soçuşu pasaydı, medlili roğ böyledi. Ortasını yan pasay etirse böyledi. Hoklansa, devorunu uzun işletse böyledi. Kimge şuna kadar holatta kılınadı gönbüse, bundan boşka çoruk kılıban kubere veremez. Bundan arzonca varyanttan böyledi, bundan kımmat varyantını yakısı böyledi. Asosiyisi, şimdi konudonda egelerini talablarına karab, özgatır bere veremez. Bunda bana devordan otedi gön, nasat gelir yan, illi ite geçip o gönde, kapteligini kısa bugün. Suyunu bir marta tuldurup koyulsa uzun uzun sirkülasyon kılıverdi. Şimdi bundan taşkarı suyunu, iskirip koyan suyunu bir tarafta manu palivlege mantaş kılıp nasos orkali çıkarıp o şey iskirgen sudan faydalanılsa böyledi. Agarotların sukarılsa koklansa moşine yüse böyledi. Burçatkelerin yüse böyledi. Çünkü biz kut taşap getirmiz o şehirge şilankeni sukup duyağda çık yapken devordan çıkıyapken, ortasından çıkıyapkenlerin kranlığı da bir kitip koyuladı, bu tarafını o çık koyuladı. Çikolatta bir yakı otup
suvunu çıkarıp amora verdi. Nasıl olsa orkali. Baburcan bana Ukrayna'ya su tulduruş ki yakılın ya. Hani açılsa delip yakılıp suunu tulduruyordu. Bu tarafta nasıl olsa yani Ukrayna'ya hamesinin uzun vazifesi var. Bir tanesi bana devoru ki böyse, bana bir tane sos devoru ki böyse. İki tanesi devoru ki, bir tanesi orta tavuğu ki maslaştırılıyor. Şimdi bu nasıl olsa yani üç tanesi bir vakti yokulsa bana maşık olası işle yaptı, üç tanesi de işle yaptı. Bir tane sos uçurup koysak, pasen şimdi pasen yedi. Maşık olasından ten beraber de pasen yedi su otuşları. Razmerimiz. Taşkı tomondan karagenimizde 30 cm, içkeri taraftan karagende 75 cm çukurluydu bugün bu kurunuşu. O yüzden bunu taşkı tomonu ki okemizle hele daroşka kılıp toş gibi şeyde hele şöyle bitkeni yok. Agarotla deyen işle oları bu. Bu yeri yakında bitkazdık. 2 ay buldu bitkeni ki. Fantanımız bitkeni ki. Müracaat kılıp kunguro kılınsa, kudu koklasa Uzbekistan bu işe bilimel ol kılıp kurup vere veremiz. Baburcan bana bundan olduğun gibi videoda kursattık. Sauna, basen, onu biznes meselesi, biznes kısabı da maksatı da kılınsayan böyle diyen varyantlarını düşündürdük. Şimdi bu fontanımızı yana düşündürüp ettik. Kimge şuna kadar kolatta, şuna kadar razmerde, agar koklansa katta yok, koklansa kişkine razmerde kılınır diyen bu seyem, bilimel ol kurup bitirip veremiz. 2000 dolardan 7000 dolar geçe razmerler uzgarıp, narkları uzgarıdı. Hemen arsasını uzumuz oburuk kıberemiz. Hatta o ki şey, armatura, simet, meti pisok, hemen arsası uzumuzdan böyleydi. Suyunu kuyup, işletip yürüp getemiz. Uzbekistan boyla hizmet korsetemiz. Hatta o ki Kırgızistan'a yan çıktık. Kırgızistan'da yan kurup, hazır gününde, şogurtta Kırgızistan'da yan işle yaptı. Grupamızda hazır gününde, uçta odamımız var. Yiğit'te cevada işle yaptı hazır günde, Çorboğ'da işle yaptı, Toşken'de, Angren'de işle yaptı, Damoluş zonelerde hazır günde, Vadapat, Basin, Saunel'e kurulu yaptı. Andijon'da iki cevada öyle video kıldık, o şehirlerini görsettik, Andijon'da işle yaptı. Namangan Şahri'de, Çust'te işle yaptı şovurtlarımız. Hazır yani iki tane abiyektimiz var, Erpendin'den üleniyor inşallah boşluğumuz. Hizmet bu ise bir emel ol, Alok'a geçip, Murojaat kılınsa, maslahatlaşıp işlerini bitirip veririz inşallah.